İsmailova Gulnora Fayzullayevna ixtisoslanar nomzodi, dotsent, menejment marketing kafedrasi mudiriman. 2017-yildan boshlab Toshkent axborot texnologiyalari universiteti menejment va marketing kafedrasi mudiri lavozimida faoliyat olib boryapman. Toshkent axborot texnologiyalari universitetiga 2015-yilda kelganman va o'sha 2015-yildan beri o'sha kafedrada faoliyatimni olib boryapman. Samarqand viloyatining Jomboy tumani, eski Jomboydagi quduqli qishlog'ida tug'ilganman. Bolaligim juda ham qiziq o'tgan. O'sha Jomboy tumanidagi 29-chi o'rta maktabni tamomlaganman. Bolalik haqida, maktab haqida o'ylasam, doim bolaligim, maktabdagi o'qigan davrlarimni juda bir yaxshi taassurotlar bilan eslayman. Maktabga 79-yilda 1-sinfga borgan bo'lsam, juda ham aniq esimda, men 1-maktabga qadam bosganimda alifbeni yaxshi bilardim. Harflarni juda ham yaxshi bilardim va o'sha alifbeni o'rganish davri men uchun juda ham zerikarli davr bo'lgan. Harflarni yaxshi o'qirdim, boshqalar A, B deb o'tirgancha men kitobni o'qib qo'ya qolardim. Shunaqa nimada o'tganman. Bunga sabab o'qituvchi oilasida katta bo'lganman, dunyoga kelganman. Otam geografiya fani o'qituvchisi edi. Onam boshlang'ich sinfdan dars berardilar. Yana bir narsani faxrlanib aytaman. Onam mehnat shuhrat ordeni olganlar, o'sha mehnatlari uchun maktabda o'sha bolalar yoshlarga yaxshi dars berganligi uchun davlat tomonidan juda ham rag'batlantirilgan. Otamning bitta istalik nimasi qolgan, maktabda maktab hovlisida O'zbekiston kartasini yaratgan. Masalan, O'zbekiston kartasini yerga o'yib, o'shani yasaganlar. Men Shakarov Qulmat Ashirovich, menejment marketing kafedrasining professori. Mana shu kafedrada bir necha yildan beri faoliyat yuritib kelyapman. Albatta, bu kafedrada faoliyat yuritish mavzuida kafedra mudiri Ismoilova Gulnora Fayzullayevna bilan birgalikda ishlab, shu kafedraning faoliyati to'g'risida chuqur bilim va ilmlarga ega bo'lib kelmoqdamiz. Ismoilova Gulnora Fayzullayevna to'g'risida gapiradigan bo'lsak, albatta, kafedraning faoliyati va ilmiy jihatdan bu kadrlarga bo'lgan munosabati juda ham chuqur. Chunki bu Gulnora Fayzullayevna bundan oldin kafedraga kelishdan oldin boshqaruv akademiyasida ham o'quv jarayoni bo'yicha bo'lim boshlig'i sifatida ishlab kelgan. Shuning uchun o'zining bilimi, ilmi hamda kasbga bo'lgan mutaxassisligi bo'yicha kafedradagi professor o'qituvchilarga bo'lgan munosabati yaxshi. O'sha karta haqida gap ketganda bir narsani ko'p eslayman. Bizning uyimizda har bitta uyda karta osilgan bo'lardi bolaligimda eslayman. O'sha bu uyga kirsangiz O'zbekistonning kartasi, uyga kirsangiz dunyo kartasi. Biz o'sha bo'sh vaqtimiz bo'ldimi? Men o'zim bo'sh vaqtim bo'ldimi? O'sha dunyodagi mamlakatlarni qayerda joylashganligini, qaysi qit'ada joylashganligini, uning poytaxti qaysi shaharligini, iloji bo'lsa qancha aholisi bor, mana shular bo'yicha to'liq ma'lumotga ega bo'lishga harakat qilardim. O'zim ham qiziqardim va savollar bo'ladigan bo'lsa, darrov o'sha otamdan so'rab bilib olardik. Kafedra mudirimizni Ismoilova Gulnora Fayzullayevna haqida gapiradigan bo'lsam, 2015-yildan beri
birga faoliyat olib boryapmiz. Shu davr mobaynida kafedramizda juda ham yuksak cho'qqilarga erishadigan ishlar, loyihalar amalga oshirildi. Ularni bunga juda ham hissalari qotdi. Shu bilan birga kafedrada korporativ madaniyat, korporativ ruh juda ham zo'r shakllangan, jamoa yaxshi shakllantirilgan. Bunga asosiy sabab Gulnora opamni, ya'ni Ismoil va Gulnorani hissalari juda ham ko'p. Toshkent davlat universitetiga, hozirgi O'zbekiston milliy universitetiga 1989-yilda imtiyozli qabul qilinganman, chunki maktabda medal olganligim uchun bitta imtihon, o'sha jamiyatshunoslik fanini topshirib, 5 olib o'qishga qabul qilinganman va 5 yil o'sha O'zbekiston, hozirgi O'zbekiston milliy universitetining iqtisodiyot fakultetida o'qiganman. Bizni o'qitgan o'qituvchilarimiz juda ham zo'r kuchli o'qituvchilar edi, chunki men rahmat aytaman bizga iqtisodiy yo'nalishdan, falsafiy jihatdan mantiqni juda ham zo'r o'qitgan. Iqtisodiy yo'nalish bo'yicha o'qitgan ustozlarim endi juda ham kuchli professorlar bo'lishgan. Vahobov domla, Hoshimov domla, Abdug'aniyev domla rahmatli bo'lib ketdilar. Ular shu ustozlarimiz bizga o'sha iqtisodiy yo'nalishlar bo'yicha yana bir nechta domlalarim bor. Iqtisodiy yo'nalish bo'yicha bizga ta'lim bergan va o'sha bazani, iqtisodiy bazani egallab olishimizga o'zining bilimlarini, o'zining kuchini ayamagan deb hisoblayman. O'qishni tugatganimdan keyin qizlarda shunaqa holat bo'ladi. Birinchi yo'l ishni davom ettirish, ikkinchi yo'l turmushga chiqish masalasi. Chunki ko'p hollarda bular ikkalasi kesishgan payti bittasini tanlashga to'g'ri keladi. Menda ham shu muammo bo'lgan va bu ikkinchi tomoni men samarqandlikman. Toshkentda meni Milliy universitetning iqtisod fakultetiga ishga taklif qilishgan, ishda qolishim kerak bo'lgan yoki Samarqandga ketib turmushga chiqish yo'li bo'lgan. Men ilmiy ish qilishni oldimga maqsad qilganligim uchun, o'qituvchi bo'lishni oldimga maqsad qilganligim uchun birinchi o'rinda o'sha aspiranturada o'qishni va Milliy universitetning iqtisod fakultetida ishlashni tanlaganman. Keyin oila qurdik, farzandli bo'ldik va mana hozir ham o'sha ilmiy yo'nalishimni davom ettirib kelyapman. Men o'sha bolalikda maktabda o'qigan paytlarim bir narsani orzu qilardim: xorijda malaka oshirish, xorijga borib turib o'sha universitetlarni ko'rish, o'qish haqida o'ylardim, lekin qachon uni amalga oshirishim to'g'risida tasavvur qila olmasdimda. Aspiranturaga o'qishga kirganimdan keyin o'sha yillarda ustoz jamg'armasi tashkil qilindi. Ustoz jamg'armasi tashkil qilindi va men o'sha konkursda ishtirok etdim va o'sha birinchi yili men ustoz jamg'armasi tomonidan tashkil qilingan konkursda respublikada 2-chi o'rinni olganman. Shu uchun bir necha yillardan keyin men Moskva davlat universitetiga borib malaka oshirib kelganman va o'shandan boshlangan o'sha xorijga yo'l menga deyman, o'shandan ochilgan. Chunki undan keyin xorijiy loyihada ishtirok etdim va Koreyaning, Janubiy Koreyaning Yonsei universitetida malaka oshirib kelganman.
Undan keyin BMT tomonidan tashkil qilingan loyihada, o'sha xorijiy loyihada ishtirok etib, Yevropaning, Belgiyaning Antwerpen universitetida malaka oshirganman. Bu malaka oshirishlar davomiy tuske kirib bordi va undan keyin Indoneziyaning milliy institutida hozirgi davlat boshqaruvi akademiyasiga o'xshagan institutlari bor. O'sha yerda o'sha davlat boshqaruvi bo'yicha o'z malakamni oshirib kelganman. Juda ham taassurotlarga boy bu jarayonlar taassurotlarga boy. Ko'p masalan o'sha xorijiy auditoriyalarni ko'rganmiz. Xorijiy professorlardan ta'lim olganmiz, lekin men har doim o'sha borganimda xarakterim shunaqa o'zimizdan ustun, bizdan ustun jihatlarini izlayman. Qani shu davlatning, shu universiteti bizdan nimasi bilan ustun? Va agar bizdan katta yutuqlarga erishgan jihatlari bo'lsa, har doim uni o'rganishga, o'sha bilib olishga, nimalar uni erishish uchun qanday yo'llarni bosib o'tish kerak, mana shu jihatlar bilan qiziqqanman. Gulnora Fayzullayevna bilan 2016-yildan beri tanishmiz. Bitta kafedrada faoliyatni birga boshlaganmiz. Hozirgi kunda u kishi kafedra mudiri lavozimida ishlab kelmoqdalar. Agar biz Gulnora Fayzullayevna haqida gapiradigan bo'lsak, bu juda ham ochiq ko'ngil, samimiy, insonparvar, hamisha yordam qo'lini hech kimdan ayamaydigan inson deb aytishimiz mumkin. Har doim bilmagan joylarimizdan o'rgatadilar. Misol uchun kamchiliklarimiz bo'lsa, hech qanaqa muammolarsiz hal qilishga yordam beradilar, uni to'ldirishga yordam beradilar. Umuman kafedra faoliyatida o'zlarini yaxshi xislatlari bilan ko'rsatganlar, bizaga shu kungacha opa-singildek muomala qilganlar, har doim bilmaganimizdan o'rgatganlar, kamchiligimizdan to'ldirganlar, uni misol uchun qattiq qo'llik bilan emas, ochiq ko'ngillik bilan hal qilishga har doim harakat qiladilar, har doim bizda yordam qo'lini ayamagan insonlar. O'sha 2012-yilda 3 nuqta qo'yib qo'ygan doktorlik dissertatsiyamning ustida yana ish olib boryapman va o'sha himoyaga tayyorgarlik ishlarini olib boryapman. Lekin bir narsani har doim o'ylayman, bir narsa mening yuragimda armon, chunki har doim otam mendan qachon himoya qilishimni so'rab turardilar, lekin yilning 21 mart kuni, o'sha Navro'z kuni otam vafot etdilar va bugungi kunda bizning hayotimizdan, bizning oilamizdan ketdilar. Allohim ruhlari shod bo'lsin, joylari jannatdan bo'lsin. Men o'sha otamga va'da berganman, o'sha doktorlik ishimni yakunlashni va kelajakda o'sha professor bo'lishni otamga va'da berganman va xudo xohlasa hozirgi kunda eng oliy maqsadim o'sha doktorligimni himoya qilish va o'sha armonlarning ustidan yengib o'tish.
o'tishni o'zimga maqsad qilganman va bu maqsadimga Xudo xohlasa erishaman deb o'ylayman. Ismoil va Gulnora Fayzullayevna bilan 2015 yildan buyon shu Toshkent axborot texnologiyalar universitetining menejment va marketing kafedrasida ish faoliyatini birga yuritib kelamiz. Gulnora Fayzullayevna juda ham samimiy, oddiy, bilimli, olima, juda ko'p havas qiladigan taraflari. Men ustozimga ixlos qilaman. Gulnora Fayzullayevnaga ixlos qilib mana o'qituvchi bo'ldim. Ustozimlarning kafedradagi ish faoliyatlariga to'xtaladigan bo'lsak, ustozimlar boshqaruvchilik san'atlari juda ham chiroyli ustozimmi? Samimiy ayollar, hammamizga birdek yondashadilar. Bir ish bilan murojaat qilsak, hech ham bizni ko'ksimizdan itarmaydilar. Hammamizni o'zlarining farzandlaridek, yaqinlaridek kutib oladilar.